Aleyküm abunachilar, assalomu alaykum biz kuzatuvchilar. Mana Sarlohada o'qib turganlardek talab va takliflarga ko'ra Ablisovichni kirpichlarni narxlovlarini so'raganlarimiz bor. Hozir keldik, katta universalni magazinga keldik. Hozir bu yerda mana 5 xil Ablisovichni kirpichlarimiz bor ekan. 5 xil Ablisovichni kirpich g'ishlarimiz bor ekan. Mana ko'rib turganlardek bularda hozir narxlarini adreslarini to'liq qilib aytib o'taman. Ko'rib turganlardek. Qirishga, kachitvasiga, hamma yo'g'iga javob beramiz deyapti. Chiroyli ekan o'zi mana. Kecha shum bo'lyapti, e'tibor bermaysizlar, chunki yomg'irda syomka qilyapmiz. Bularni hozir 2800 dan berayotgan kelishtirib, 2800 so'mdan. Ko'rib turganlardek. Adresda aytib o'tadigan bo'lsak, adresimiz mana Albaraka qurilish markazi. Bu Albaraka qurilish markazimiz joylashgan Andijon viloyati Qo'rg'ontepa shahrida joylashgan. Qo'rg'ontepadan Qorasuv yo'nalishiga ketayotganda, bu yerda mana hozir ko'rsataman, shaffof degan zapravka ochildi, yangi zapravka. Shu zapravkaga yetmay, o'ng qo'lda Qo'rg'ontepadan Qorasuvga qarab yurganda mana. Hozir bu yerda polni qurilish mollari bor, uni ham alohida video syomka qilib chiqaramiz. Hozir shu Ablisovichni g'ishlar so'raganlar uchun maxsus video bo'lyapti. Akamizni telefon raqamlarini qo'yib ketaman. Telefon qilib bemalol bog'lanishingiz mumkin. Mana bunday o'zimizni pishgan g'ishlardan ham bor ekan, oddiy pishgan g'ishlardan ham. Bularni 850 so'mdan berishyapti ekan mana. Qancha kerak bo'lsa bor ekan. Yana kimgadir qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, bemalol shu nomerlarga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.